Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, sog' salomatmisizlar? Ozib ketganim yo'q. Men o'zi 20 yil, mana, turmushga chiqqan bo'lsam, qizlik vaqtim ham ariq bo'lganman. Shu 20 yil hayotim davomida ham juda ariq bo'lganman. Просто Nargiz tug'ilganda ozgina semirdim. O'sha vaqti meni kanalim ko'tarilib, termizlik checha bo'lib, hamma obunaga qo'shildida, просто ularni ko'zida men termizlik checha bo'lib, o'sha semiz holatimda qolganman. Shunga ko'zlaringizga ozib ketgandek ko'rinyapman. Yo'q, men просто Nargiz sutdan ayrilgandan keyin o'z holimga qaytdim. Men, masalan, ozish uchun nimadir qilganim yo'q yoki kasalim meni ozdirayotgani yo'q. Men o'zi yemayman, o'sha ovqatlanish esimdan chiqib ketadi. Ertalab bir bokal sutli kofeni ichib olaman bir bo'lak non bilan yoki bir dona pechenye bilan, bo'ldi, o'sha bilan yuraveraman. Bitdan keyin 3-4gacha, o'sha 3-4larda keyin ovqatlanaman. O'shanday, meniki kasallik yoki boshqa emas. Uni xo'jayinim ham biladi. Shunchaki ovqatlanish esimdan chiqib ketadi, och qolganim esimdan chiqib ketadi. Ishimga qizg'anaman, keyin ovqatlanaman, keyin ovqatlanaman deb yuraveraman. Men o'zi azal azaldan ariq, nima deydi, ixcham, shipillaydigan, bunday yengil bo'lib yurganmanda постоянно. Umuman bunday semirmaganman. Men shu Nargiz tug'ilib, semirib, qaytam o'zimni eplolmay qoldim. Men o'zim xohladim ham ozishni, o'zimni eski holimga qaytish, chunki men yengil bo'lib yurib o'rganganman. Lekin ozish uchun nimalardir ichib, boshqa qilganim yo'q. Kimgadir sutli kofe yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Masalan, men yaxshi ko'rib ichaman, shu bilan ishtaham bo'g'iladi, hech narsa yegim kelmaydi, yuraveraman o'sha bilan. Meva cheva yeyman. Bilmasam, xavotir olmaysizlar. Zob bor, zob hammada bor, menimcha, juda ko'pchilikda bo'ladi. Meni ham zobim bor, bilaman uni, lekin u uchun ozyapman deb o'ylamayman. Yana kim biladi, men, masalan, O'zbekistonga borganda лечение olib yuraman unday, lekin bir boshqa yomon kasalim yo'q, xudoga shukur. Men mananday hozir yuzim cho'l bo'lib ko'rinayotgan, makiyaj qilmagan, ozgina surma purma qo'ysam, sal normal ko'rinadi. Nima, ozib ketibsiz, qarib ketibsiz. Mayli, jonim sog' bo'lsin, bir joyim og'rimasin, ozib ketsam ham, qarib ketsam ham tinchlik bo'lsin. Sog' bo'lingizlar. Между прочим, сахар ga ham.